Karşıyaka'da 64 tane mahalle fuarlar ürünü bu. 278 bin ahal yaşıyor bu mahallelerde. Karşıyaka'da hiç olmazsa 80% mahallesini obat mahalleye koyup asfaltını, kılıçlı, çimik, suyunu ıtkılaştı. Bir tane ayrımcı öyle, ayrımcı öyle, iki tane ayrımcı öyle. Dört basa üç tane mahalleler obat mahalleye kırdılar. Buna gel. Bu hem nasıl Respublikamızda vücudunun son kitabından alıp çıkıp Hokim va jurnalist bir qarashda ular ikki toifadagi insonlardek tuyuladi. Biri mavjud voqelikni ta'riflasa, yana biri ikkinchisining fikriga qo'shilmasligi ham mumkin. Shuning uchunmi mahalliy hokimiyatdagilar va ommaviy axborot vositalari xodimlarini ko'pchilik ikki xil pozitsiyada turgan odamlar deb ta'riflaydi. Qarshi shahar hokimi Normo'min Xolboyevning soha vakillari bilan o'tkazgan matbuot anjumanida bu holat namoyon bo'ldi. Aytish joizki, vohadagi jurnalist va blogerlar bu uchrashuvni ancha beri kutib turishgan shekilli, bir-birlariga navbat bermay viloyat markazining birinchi rahbarini savollarga ko'mib tashlashdi. Qarshi shahridagi Chaqar mahallasi hududidagi bo'sh yer uchastkasi bor, hozirgi tadbirkorlar klinikasi. Ana shu hudud prezident 2020 yil noyabr oyida prezident tashrifi arafasida ko'chalar asfaltlandi, ichki yo'llar ta'mirlandi. Yo'l bo'yidagi parrandalar bozori aholi qatnaydigan ko'chaga ko'chirib qo'yildi. Ya'ni nima qor qildi? O'sha bo'sh hudud o'rab olindi. Nima deydi? Devorcha tortildi va uni oshxonaga ko'chirildi. Hududda aholining qiziga sovchi keladimi, to'yi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Parrandani qidirib ketib turadi, noqulaylik. 2021 yilda yotoqxona masalasi butunlay shov-shuv bo'ldi. O'sha narsaga ham siz Daha böyle çok iyi münasebet bir adamlar sizi çıkıp gelmedi. Lakin siz hiç kendi reaksiyonu bildirmezdi. Şu mesela yüzeyde münasebetiz bunu okuyayım. İçimlik suvi va oqova suvi ta'minoti, ichki yo'llarni ta'mirlash. Hokim o'z chiqishida asosan shu masalalarga to'xtaldi. Aytib o'tilishicha, Qarshi shahrida 64 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud. 2021 yili 223 km ichki yo'llar ta'mirlandi. 165 km esa ta'mirtalab ahvolda. Qarshi shahar hokimining ta'kidlashicha, 2022-2026 yillari obod va ravon yo'llarga aylanadi. Hududlar orasida Gungon va Temir yo'lchi obod mahalla dasturiga kiritilgan. Normo'min Xolboyev amalga oshirilayotgan ishlar haqida gapirar ekan, har bir kichik muammoni oddiy deb emas, ildizi nimalarga olib kelishini chuqurroq o'ylab hal etilsa, kelib chiqishi mumkin bo'lgan fojialar ham bartaraf qilinadi. 16,5 km yo'l bitgan 2021 yilda asfaltlashtirildi. Ochoqbog'. Lekin bugungi kunda ochoqbog'ning o'zida haligacha 27 kilometrga yaqin yo'lda shahar yo'ligacha qolgan. Hali asfaltlashgan. Mana hozir yo'l bo'yicha, ichimlik suv bo'yicha 2018 yilda Otchoparda ichimlik suv bo'yicha tarmoqlar tortilgan. Lekin eski quvurlar bosh qismida almashtirilmagan va suv ta'minlanmay qolib ketgan. Hozir rejalashtiryapmiz Otchoparda yangi 800 lik Jayxun ko'chasi bo'ylab o'tgan quvurga va ulash jarayonlari ketyapti. May oyigacha mana shu Jayxun ko'chasi xalqqa yo'nalishi deymiz, to'liq ichimlik suvini ta'minlab beramiz 800 lik quvurda. Mana shunda Otchopar 100% o'sha tortilgan tarmoq 106 bo'lsa ichimlik suvi chiqadi. Yoki Kamandalik ko'chasi. Men o'zim kasbida 5,5 yil hokim bo'lib ishlaganimda Qarshi shahriga kelsam faqat shu ko'chani bilaman. Asfaltni chalaq qolib ketdi. 2 kundan beri asfalt bosyapmiz. Kim e'tibor qilgan bo'lsa, 4-5 kundan keyin yog'yoriq asfalt bosilgan bir chiroyli. Mayli endi juda zo'r bormasin chiqib ancha sirobga keltiryapti. Shuning uchun shahar hokimi jurnalist blogerlar bilan ko'proq muloqot qilish kerak ekan. Balki bu muloqotning kamligidandir yoki shaharda shu darajada muammolar ko'pki, jurnalistlarga savollar yig'ilib qolgandandir. Bugun savol beraman, savollarimga javob olaman degan hamkasblarimiz juda ham ko'p bo'ldi. Lekin bunaqa bir matbuot anjumanlarini ko'proq tashkil qilish, jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga o'z vaqtida javob berish bu yuzaga kelayotgan keyingi anglashilmovchiliklarni, qanaqadir o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bo'lar bo'lmas xabarlarni chiqib ketishini, tasdiqlangan va tasdiqlanmagan ma'lumotlarni chiqib ketishini oldini oladi. Ya'ni jurnalistlar, blogerlar o'zini savoliga o'z vaqtida aniq va tiniq javob olsagina u ertaga qo'shimcha savol tug'ilmasligi mumkin va jamoatchilikning oldida katta bir nima deydi yechimi bo'lmayotgan masalalar bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun bugun Qarshi shahar hokimi bilan matbuot anjumani aynan shu narsaga urg'u berdi. Bu
Markaziy ko'chalardagi tirbandliklar, piyodalar yo'lakchasining qurilishi, bannerlardagi imlo xatolar, shu zaminda yashab o'tgan buyuklar xotirasini abadiylashtirish, umuman hududdagi har bir kichik muammo ham e'tibordan chetda qolmadi. Shuncha qilish kerak bo'lgan ishlarimiz juda ham ko'p. Sizlarga hammalaringizga katta rahmat. Bo'yatganda yuqoridan aytdim. To'g'ri bitta masalani juda ham to'g'ri aytdingiz. Bitta g'ishni quyish o'zi oson kechmaydi. Lekin shu narsalarga biz harakat qilyapmiz. Murojaatlar bor, bundan tashqari kunlik murojaatlar, turli soha, turli yo'nalishlarda murojaatlar bor. Bu yo'nalishlarda ishlayapmiz. Kat mahallasida quruvchilarni jalb qilib, ikkita qavatli uyni, 52 kvartirali yo'lga uyni mana aprel oxirlariga topshirish rejalashtiryapmiz. Muhtaram yurtboshimizda alohida talablar borki, har bir rahbar shu xalq bilan uni dardiga quloq solish uchun ommaviy axborot vositalari orqali xalq bilan uchrashib turish kerak degan topshiriqlarini bugun bir ijrosi sifatida mana Qarshi shahar hokimi shu jurnalistlar, blogerlar, ijtimoiy tarmoqlar xodimlar bilan uchrashgani keldi. Avvalo uchrashuv juda qiziqarli o'tdi. Shahar bu viloyatimizda markazi. Unda har kuni o'zgarishlar bo'lyapti. Uni ko'z oldimizda bo'lyapti va bularni ko'rib turib mana shu boradagi muammolarni ham rahbariyatga yetkazish kerak degan taklif bo'lsa, balkim shu rahbariyat bilan xalq o'rtasidagi aloqa ozgina uzilgandirki, odamlar bugun mana shu tadbirimizga bir juda ham shoshib, juda ham bir ishtiyoq bilan kelishdi-da. Mana shu fevral oyi davomida jurnalistlar uyida viloyatdagi barcha hokimlar bilan jurnalist va blogerlar uchrashuvlari rejalashtirilgan. Chunki mana bular xalqni oldiga kelib hisobot bermasa, xalqni dardini ulardan eshitmasa, demakki ishlarning natijasi ko'zga ko'rinmaydi. Shu jihatdan olganda mana hozir 30 dan ortiq muammolar o'rtaga tashlandi. Ularning ichida nafaqat ichimlik suvi, yo'l qurilishi, aholining yashashi bilan bog'liq ko'p qavatli uylar bilan bog'liq, boynagi svetofor bilan bog'liq, yo'l harakati bilan bog'liq, xullas bugungi kunimiz bilan bog'liq muammolar o'rtaga tashlandi va hokim va'da berdilarki, bularni har birini nazoratga olib, ularni ijrosini albatta ta'minlayman deb. Demakki, mana shu muammolarni hech bo'lmaganda yarmi yechimini topgan bo'lsa ham, bugungi matbuot anjuman o'zini maqsadiga erishdi deb aytishga bizani haqqimiz bor va bunday tadbirlarni bundan keyin ham tez-tez o'tkazib turishni rejalashtirganmiz. Qarshi shahri mamlakat miqyosida ko'hna va navqiron kentlardan sanaladi. Kun sayin rivojlanib borayotgan azim nasaf alomalari har soha bo'yicha yutuqqa erishayotgan yoshlari, urf-odatlari-yu takrorlanmas an'analari bilan jahon tarixida ham o'ziga xos o'rin egallagan. Shunday ekan, jonajon diyorimizning bir bo'lagiga aylangan shu kichik vatanga munosib farzand bo'lmoq har birimizning muqaddas va sharafli burchimizga aylanishi kerak. Ana shu mazmundagi qizg'in munozaralarga boy o'tgan uchrashuvda kelgusi hamkorlik rejalari belgilab olindi. Bu albatta 4-chi hokimiyat maqomini olgan kasb egalari faoliyati rivoji uchun yana bir imkoniyatdir. Zero muhtaram yurtboshimizning jurnalistlarga qarata qo'rqmang, ortingizda prezident turibdi degan so'zlari bizga hamisha kuch va o'zgacha ilhom bag'ishlaydi.